Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz hamyurtlar. Mana bunda Oltiariq tumanimizda ko'rib turganingizdek 3,5 ming so'mdan kartoshkalar tarqatilyapti. Hech qanday narx-navolar oshganligi bu yerda asossiz tarzda bo'lyapti. Hozir sizlarga shu tarzda batafsil videolar taqdim etamiz va ko'rishingiz mumkin albatta. Yerkela o qozovalar kelar. Men o'tirib turaman. Mana odam beryapti. 10 Aga la qaytdi kartoshkasi bu. Baylab qo'y. Qirg'iznikimi? Bu kampirnikdi. Beriga yo'qmi? Omay. Nima kerak? 126 ming. Idishingiz ochib, idishingizlar. Sonta ko'tarib turibsiz. Kilo cheklanganmi? Nech kilodan berilyapti? 3 kilodan. Har bitta odamga? Menga ham 3 kilo bering. Ta'minot yaxshimi axi? Erkaklar bu tomonga o'tib olasiz. Erta-berta tugab qolmaydimi bu kartoshkamni? To'rtta furada kiyapti kechqurun. Ertaga to'rtta joyda ochiladi. Pastyani mana shu 3,5 dan bor, shu yerda. 3,5 dan bor. Magazin ochib ketyapti. Mana shu bir joyda olma xolos. Bir joyda. Aha. Ularda kartoshka yo'q. Chetdan faqat optimlar tarqatilyapti. 4,5. Nariga 4,000 dan yaroqsiz kartoshka. Kimga 4? Aka, o'sha O'chirt bilan ha baqa? O'chirt bilan 3 kilodan. Noshiradan ala qolmagan. To'xtanglar. Bo'ldi. Endi u qani? Aka bu kartoshkamiz ta'minoti qanday bo'lyapti? Yetarli darajadami? Mana arzon tarzda aholimizni yengillashtirish maqsadida sotilyapti. O'sha cheklangan miqdorda ona, o'sha hammaga bir xilda yetkazish maqsadida. Qani shu haqida endi bir ozgina ma'lumot bersiz. Bu kartoshkalarimiz qaytdi kartoshkasi. Qayerdan kelyapti? Ta'minot yaxshimi? Bizning tumanimizdagi o'sha o'zimizda tadbirkorlarimiz tomonidan o'sha o'zlarini zaxiralarga olib kelib qo'yilgan omborxonada saqlanadigan kartoshkalari bor. Mana kuni bugundan boshlab mana bugun mana hozir 40-50 ta kartoshkani olib chiqdik. Mana 4 ta joyga olib chiqib mana sotilyapti. Kuniga shu 20 tonna 30 tonna o'sha tadbirkorlarimizga ming rahmat. O'zlari shu qizildan olib kelib o'zlari mana shu yerda olib kelib xalqqa arzon narxda mana 3,5 ming so'mdan sotilyapti. Hozir ta'minotimiz yaxshi, omborxonamizda bormi kartoshkalarimiz? Kartoshkalarimizni ko'rishimiz mumkin. Yana hozir yana mashinalar kelyapti. Mana izobunachilar ko'rib turganingizdek kartoshkalarimiz bu yerda yetarli darajada ichlari bo'yicha kunda bitta furada yuk tushirilib mana shunday aholimiz uchun yengillik yaratish maqsadida o'sha har bir odamga 3 kilodan kartoshka o'sha arzon narxlarda tarqatilyapti. Mana aziz hamyurtlar ko'rib turganingizdek bu yerda o'sha kerakli tashkilotlar xodimlari nazoratida turibdi, ya'ni soliq xizmati, boshqa prokuratura xizmatlari tomonidan nazorat olib borilmoqda. Ko'rib turganingizdek 3,5 ming so'mdan kartoshkalarimiz har bir insonga 3 kilodan tarqatilmoqda arzon narxda.